Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari hamda YouTube foydalanuvchilari. Bugun mana 2024-yil 27-yanvar hafta kunining shanba kuni. Biz ayni damda Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Palaxon mahallasidamiz. Bugun biz sizlarga mana shu yerda sotiladigan 6 bosh rossiyskiy xunajillar bor ekan. Shularni video obzorini qilib beramiz. Videolarimiz xato nuqsonlar bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqsa like, yoqmasa dislike bos, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni bildirib o'tasizlar. Qani bo'lmasa biz boshladik. Mana qadrli chorvosh ko'zlari. Mana shu yerda 6 bosh rossiyskiy xunajillar bor ekan. Ya'ni yoshlari 5-6 oylikdan haqiqiy olaqora toza rossiyskiy ishqozlari bo'lsa, tavsiya qilamiz olishdi. Bularni bo'yiga keladigan bo'lsa, bo'yi 1.10, 1.20, ha? Shunaqa. 1.10, 1.20 atrofida. Endi 1.10 do'rali, например, lekin 1 metrdan yuqori. Hammasi oq yeli, mana ko'rib turibsizlar. Haqiqiy to'rburchi. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi nechta pul? Narxini 7 milliondan kami bor deyishyapti mana. 7 milliondan kami bor. Misol uchun bu aytilish narxi xolos. Hali 1 so'm so'rasa ham haqlaring bor, bemalol so'rab savdolashib olinaveradi. Manzil Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumanida. Mana haqiqiy 4 so'm, haqiqiy bola-bola xunajillar ekan mana. Mana yelilarni ham ko'rishlaring mumkin. Haqiqiy mollarni zo'rlari kelajakda 20 ta, eng kamida 15 tadan sut beradigan mollar bo'ladi, xudo xolisa. Bu ayni Golshteyndan farq qiladi, ya'ni bu ham go'sht ham sut yo'nalishi. Hali Golshteynlarga o'xshab og'rib nima bo'lib ketmaydi, to'g'ri, Golshteynlar sut yo'nalishi-yu. Ular ham go'sht ham sut yo'nalishi. Hali buni kattalar bilishadi, hali eski o'zimizni rossiyskiy oloqora parodalarda. Manasi, manasini tutsa, mana qizil. Hammasini bir joyga oladigan aka-ukalarimiz bo'lsa, 7 milliondan ancha kam bor kelishtirib beradi. Xudo xolisa, mana bemalol telefon qila olasizlar. Narxi 7 milliondan kam bor. Telefon raqamlarimiz 97lik 207 27 27. Keyin 91lik 146 71 00 bemalol telefon qila olasizlar. Telefonda WhatsApp, Telegram barchasi mavjud. Mollar haqiqiy, mana tanasi toza, hech qanday kasalligi, boshqasi yo'q. Yeb ichiga barchasiga javob beriladi. Shuningdek, dastavkasini ham xudo xolisa kelishtirib, kelishgan naqta qilib beramiz. Kilosiga keladigan bo'lsak, kilosi shu 200 kilo, 180, balki mana ulari chiqib ham qolishi mumkin, bir 220 kilo. Endi 200 kilo deb olaveraylik, 180, 200 kilo atrofida. Bo'yi 1.10. Telefon qila olasizlar, Telegramda. Misol uchun mana men mana qizilini olaman, misol 0916. Mana shuni olaman desa, bitta ham sotilaveradi. Xolosa hammasi bir joyga ham sotilaveradi. Menga bittasi kerakdigan aka-uka chorvosh ko'zlarimiz bo'lsa, misol bittasini zo'r o'zim sizga tarbiya qilib olaman, qo'l bola qilib degan aka-ukalarimiz bo'lsa, bitta ham sotilaveradi. Mana orqalar haqiqiy to'rburchi, haqiqiy kelishgan mollar. Shu qadrli obunachilar, telefon qila olasizlar. Telefonlarimiz ishlaydi. 91lik 146 71 00, 97lik 207 27 27. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin.